Assalomu alaykum barchaga. Men ismim Dr. Jamshid. Ushbu videoda men sizlarga qonning quyuqligining asoratlari va qonni suyultirish mumkin bo'lgan bir qancha metodlar to'g'risida muhim ma'lumotlarni berib o'tmoqchiman. Keyingi yillarda insonlar orasida insult, infarkt, periferik qon tomir kasalliklari kabi holatlar keng tarqalib bormoqda va qaysidir ma'noda mana shu kasalliklar ko'p jihatdan qonning oquvchanligini buzilishiga, uning quyuqlashishiga yoki suyuqligining kamayishiga bog'liq bo'lib qolmoqda. Shuning uchun yuqorida sanab o'tilgan kasalliklarni oldini olish, ularga qarshi to'g'ri kurashish uchun qonni yetarli miqdorda suyuq holatda saqlash, uni oquvchanligini normal holatda saqlash muhim ahamiyat kasb etadi. Qon tomirlarining ichida oqib yuradi va qonni tarkibida ikkita muhim qismi bo'ladi. Bu uning shaklli elementlari va uning suyuq qismi yoki plazma deb aytiladigan qismi. Mana shu qonning quyuq qismi hamda suyuq qismi orasidagi o'zaro nisbat qonning suyuqligini bir jihatdan belgilab bersa, ikkinchi tarafdan qonni ivishini ta'minlab beradigan maxsus strukturalar mavjud. Bularga tromb hosil qilishga ixtisoslashtirilgan trombositlar yoki mana shu tromblarni mustahkamlashga qaratilgan koagulyatsion tizim deb aytiladigan murakkab sistema. Qonning quyuq qismi yoki shaklli elementlarning miqdori suyuq qismiga nisbatan agar ortib ketadigan bo'lsa, qonning tomirlar ichida oqib borish qobiliyati kamayadi. Ya'ni qon quyuq bo'lib qoladi. Va buning natijasida periferiyada joylashgan a'zolarga qon yetarli miqdorda yetib bormaydi. Bundan keyin kislorod va ozuqa moddalar ham yetib bormaydi. Bu degani to'qima va organlar asta-sekinlik bilan shikastlanadi yoki ozuqa yetishmovchiligi natijasida nobud bo'ladi. Ikkinchi tarafdan qonda tromb hosil qilishga ixtisoslashtirilgan tizim, koagulyatsion tizim yoki trombosit deb aytiladigan hujayralarni aktivligi yoki miqdorini ortib ketishi ham qonning ivichanligiga ta'sir qiladi. Qonni o'zi ivishi yoki tromb hosil bo'lishi bu organizmning normal himoya reaksiyalaridan biri hisoblanadi. Tasavvur qiling, siz biror bir travma natijasida qon tomiringizni shikastlasangiz, bir zumda qon yo'qotishni boshlaysiz. Lekin 3-5 daqiqa vaqt o'tar o'tmas shu yerda maxsus hujayralar birlashib trombni hosil qiladi va jarohatlangan qon tomirdan qon ketishini to'xtatadi. Lekin mana shu tromb hosil bo'lish jarayoni haddan tashqari yuqori bo'lsa yoki qonning oqish tezligi past bo'ladigan bo'lsa, trombning hosil bo'lish ehtimolligi ortib ketadi va qon tomirlari berkilib qoladi. Misol uchun, yurakni qon bilan ta'minlaydigan qon tomirlarining berkilib qolishi infarktni keltirib chiqaradigan bo'lsa, miyadagi miya hujayralarini oziqlantiradigan qon tomirlarining berkilib qolishi insultni keltirib chiqaradi. Mana shu holatlarning sodir bo'lmasligi uchun biz tibbiyotda turli xil metodlar yordamida qonni ivuvchanligini hamda quyuqligini kamaytiramiz. Terapevtlar va kardiologlar orasida eng ko'p ishlatiladigan dori turiga aspirin misol bo'la oladi. Aspirinning vazifasi mana shu tromb hosil qilishga ixtisoslashtirilgan trombositlarni o'zaro yopishuvchanligini kamaytiradi. Buning natijasida esa organizmda qon tomirlar ichida trombning hosil bo'lish ehtimolligi kamayadi. Albatta, aspirin ajoyib dori. U narx jihatdan ham qimmat emas, effektivligi jihatdan ham o'zini yaxshi isbotlab bergan. Lekin turli xil dori preparatlariga o'xshab aspirinning ham yomon asorati mavjud. Ya'ni uzoq muddat davomida qabul qilingan aspirin moddasi yoki aspirin preparati oshqozonning himoya funksiyasini buzadi va buning natijasida vaqt o'tishi bilan gastrit, keyinchalik esa oshqozon yara kasalligi rivojlanadi. Shuni hisobga olgan holatda qonni suyultirish uchun bir qancha uy sharoitida o'zingiz qilishingiz mumkin bo'lgan effektiv chora-tadbirlar mavjud. Shulardan birinchisi bu yetarli miqdorda suv iste'mol qilish. Albatta, turli xil organizm suvga bo'lgan talabi uni yoshi, jinsi, vaznidan kelib chiqib har xil bo'lishi mumkin. Lekin sutkalik minimal iste'mol qilish mumkin bo'lgan yoki kerak bo'lgan suv miqdori 1-1,5 litrni tashkil qiladi. Aynan mana shuncha miqdorda suv iste'mol qilish organizmdagi qonning suyuq va quyuq qismi orasidagi nisbatni to'g'rilashga imkon beradi va qonning suyuqligi normallashib, uni qon tomirlari bo'ylab oqishi ham yaxshilanadi. Ikkinchidan, bu ovqatlanish usulini to'g'rilash. Ovqatlanish usulini to'g'rilash degani sog'lom ovqatlanishga qaratilgan barcha chora-tadbirlar kiradi. Ayniqsa yurak qon tomir tizimiga zararli ta'sir ko'rsatgan yog'li ovqatlarni iste'mol qilish, ovqat tarkibida ko'p tuz yoki tuz saqlagan mahsulotlarni iste'mol qilish, kopchonli mahsulotlarni ko'p iste'mol qilish qonning quyuqligini oshishiga olib keladi. Uchinchidan, alkogolni iste'mol qilish. Alkogol iste'mol qilish ham qonning quyilishiga olib keladi
va shuning uchun mana shunaqa yomon odati bo'lgan odam alkogolni iste'mol qilishni kamaytirishi yoki batamom to'xtatishi kerak. Keyingi faktor bu chekish. Chekish ham qonni reologik xususiyatlariga salbiy ta'sir ko'rsatishi aniqlangan va bir qancha tajribalarda tasdiqlangan. Agar 1 yoki 2 quti sigaret iste'mol qiladigan odam bo'lsa, uni miqdorini asta-sekinlik bilan kamaytirish albatta qonni reologik xususiyatlariga yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Keyingi tavsiya bu kun davomida yetarli miqdorda jismoniy harakatlarni qilish. Albatta jismoniy harakat qilish yurak qon tomir tizimi uchun juda ham foydali. U qon tomirlarining chidamliligini, elastikligini doimiy ravishda tekshirib turadi va yurakni o'zi tarafidan bo'lsa chastotasini oshishi, kamayishi kabi holatlarga solib, uni adaptiv, ya'ni moslashuvchan bo'lishini ta'minlab beradi. Bularning barchasi qonning tomirlar orqali yaxshi oqib borishiga va periferiyada joylashgan to'qima va a'zolarni qon bilan yaxshi ta'minlashiga imkon beradi. Yana bir tabiiy metodlardan biri bu girudoterapiya yoki tibbiy zuluklar yordamida qonni suyultirishga qaratilgan chora-tadbirlar. Mana shu zuluk qonni so'rgan paytda o'zining so'lagi tarkibida qonni suyultirishga moslashgan maxsus moddalarni ishlab chiqaradi va bu ham qonni suyuqligini ta'minlab, uni oquvchanligini yaxshilab beradi. Girudoterapiya o'tkazish yoki o'tkazmaslik uchun bir qancha ko'rsatma va qarshi ko'rsatmalar bor. Albatta bularni shifokor bilan maslahatlashgan holatda amalga oshirish kerak. Umid qilamanki, yuqorida sanab o'tilgan tavsiyalar siz uchun foydali bo'ladi. Bordi-yu sizda qandaydir savollar paydo bo'lgan bo'lsa, kommentariy bo'limiga o'tib yozib qoldirishingiz mumkin. Bizga obuna bo'ling va keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.